20. Муну дагы быйыл кылышты да, э, мордун сыртын. Bular hammasi bu yilgi. Faqat sirtidagi nima, забор o'tgan yilgi. Ага. Понятно. Shuni bizda hamma joyda ustalarimiz qilib ketyapti mana shunaqa qilib. Ayimka Qirg'izistonnikida ko'rinib hech qaysida qilinmagan. Ну, походу, аке. Бизде Кыргызстанда жок, ооба. Hech qaysi Bunday yo'q. qilinmagan. Bizda одинаковый qilib ketyapti hamma joyda. Кыргызстанда кылынган жок, ооба. Ha, mana bular yo'q edi, bitirib. О, могу ачылган сонун экен, аке. Ha. Ошентип үчүнчү этажга да чыктыкпы? Зор. Ушундай кылып эмелердин иштерин дагы, балкондордун, террасалардын иштерин кылса да сонун, аке. Террасаны деле көрдүңүз го. Men qilib yuborakman itlarni ham desam, yo'q dedi. А, Ichkariga tortib yuborak bo'lmasa desam, yo'q dedi. Keyin basseynlaringizni atrofiga ishlatak bo'lmasa desam, yo'q, proyekt bo'yicha boshqacha dedi. Ha, bo'pti. Ну да, эми анысында изначально проект дизайн болгон да. Ошону менен даже вот полностью эмеле брусчаткалан үйдө окшош экен да. Ha. Mana tepadan ko'rinishi. Bu tomon ham endi bir keyingi yillarga zo'r bo'lib qoladi. Ооба. Кийинки Нарги- алар тазарып, уборка болгондон кийин зор Ha, болот экен. shunaqa, xudo xohlasa. Ой. Чыгыш. Все классно. Четко. Вот соседний эме. Ha, mana. Да. Зелень, оно тут. Зеленью классно смотрится там.